ilim olishli borasida ko'p ma'ruzalaringizda ko'rdim. O'sha arab tilini biladigan keyin orada bir kişi çıktı. O'sha institutni bitirganman dedi. Xullas, kim bo'lsa ham nima? İlimi ko'pligi, bilimi ko'pligi ko'rinib turibdi, lekin qandaydir bizga erish tuyuldi. Ustozga hurmat, ahli ilmlarga hurmatsizlik borligi uchun shunaqa holatlar bo'lmasligi uchun ilmda nimalarga, qaysi jihatlarga e'tibor berish kerak? Yo'q, ilm o'zi aslida ilm insonni ilmni hurmat qilishlikka, dinini hurmat qilishlikka, Allohning hududlarini hurmat qilishlikka, Rasulullohni muhabbat qo'yishlikka buyuradi. Bu o'sha ahli ilmlarga nisbatan had chegarasini bilishlikni o'rgatadi. Soxta, samimiy bo'lmagan qandaydir noholis odamlar u bir narsani yodlab olishi mumkin. Lekin ilm Allohdan qo'rqish o'zi. Haqni qabul qilish. Va payg'ambar alayhi salatu vasallamni sahobalari bunga bir qancha o'rnaklarni keltirishgan. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu ni hazrati ibn Abbos radhiyallohu anhuma rosa hurmat qilib qo'yarda joy qo'ymayman shu juda hurmat qilsalar aytar ekanlar nimaga buncha qilib hurmat qilyapsiz odamni xijolat qilyapsiz deganda ibn Abbos aytar ekanlarki ahli ilmlarga mana shunday hurmat qilishlikni ko'rsatishlikni buyurilganmiz deganlar ibn Abbos keyin Zayd ibn Sobit ham shunaqa ajoyib hurmat ko'rsatib otlarini yetalab o'zlari shunaqa yurganlarida nimaga nima qilyapsiz deganda biz ahli baytga bunaqa hurmat ko'rsatishlikka buyurilganmiz deganlar. Bu endi o'ziga yarasha anaqasi ilm o'qib o'rganib borilsa, payg'ambar alayhi salatu vasallam kim yoshlarimizni ya'ni yoshlarimizga rahim qilmasa, kattalarimizga hurmat ko'rsatmasa bizdan emas deganlar. Laysa minna man yuwaqqir kabirona valam yarham sagirona deganlar. O'sha bu joyda kabir katta degani yoshi ulug' o'zi. Lekin ulamolar ham kattalarga kiradi. Kibar ulamo deyiladi. Ulamolar ham katta ulamolar hurmatli, e'tiborli bo'ladi. Yosh bo'lsa ham shayx deyiladi ba'zida. Shayx degani keksa odamga ishlatiladi. Endi shariatni o'rganib borilsa, odob, axloq albatta bunaqa masalalarda muhim. Salomat bo'ling.